kalima iymon bayoni, ya'ni iymon kalimasi. Amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri val qadri khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala val ba'thi ba'dal maut. Ma'nosi: inondim Alloh taologa va aning farishtalariga va aning kitoblariga va aning payg'ambarlariga va qiyomat kuniga va qadarga, ya'ni yaxshi va yomon ishlar har qayosi Alloh taolodan bo'lmakligiga va o'lgandan so'ngra qabrdan tirilib chiqmoqqa inondim, debdi.